General qayrab soldi pasportlar. Mana aka. Challar ham. Shermat, Toshmat, pasportni ber. Mana o'tda boshliq, tinchlikmi o'zi? Qo'rqib emasmi? Нормально gapiri. Billa, qo'yit qilamaslar, точно haqi mashinamni. Og'och tushyapti. Tushamiz. Tushdik. Nima degan billa? Oynalar tonirovkada bilan shuncha mazmunsiz hozir. Ustiga pardalar ham qo'yib olgansan, tovar bilan. Ichkari endi bilan. Narkomanga o'xshabdi bilan chata. O'g'ri-bacham bilan uyga. Ota nima? Qo'lingizga pasport bor aka. Sandan so'rayapman. Toshmat. Ular kim? Jumaboy bilan Jamboga o'tdi boshliq. Sarkarda Likay kuni o'g'li bilan nevarasi. San qo'toqli o'xshab avtomat ushlab o'tdim, tudem bilan sikorishi mumkin tuvarlar bilan. O'charonayni sizga bos bilani bilan. Jumaboy emish qo'toq bilan. Ko'tar qo'lingni. Qo'limni ko'targan bilan qo'tog'imni yo'lasam, ko't bilan ko'tingga sikib qo'yaman shidduga tuvar bilan. Jamboga Jumaboy quyon. Sikitimmi bilan Jumaboy bilan. Ol dokumentlaringni. Oldin boshliq. Uni endi sikaylar bilan. So'zga turib qo'toqlar bilan qo'toqqa yaramaydi. Mashinani qarablar, qo'toqda antennasi bor tepay bilan. Aydan narsa. Polni tonirovka qilib bilan, oldin ham tonirovka qilsanglar bundan keyin javob.